Havanın değişken bulutlu geçmesine bakmayarak, inanırıq ki, Təbrizdə hava daim günəşli olacaq. Özünüzə yaxşı baxın, dəyərli Güney Azərbaycanlıları. Allahu Akbar. Telah terjadi gempa barusan di Pasar Mangunkerta, yang arah Mangunkerta. Gempa di Cianjur, beling pada pecah kaca kantor, ya Allah, innalillahi. Birinci qor yog'ishi bilan Kiyev AQSh va Yevropadan energetika infratuzilmasi uchun ehtiyot qismlari va jihozlar so'rab murojaat qildi. Rossiya tarafdan tinmayotgan ommaviy otishmalar tufayli Ukraina buzilgan infratuzilmani ta'mirlashga imkon topmayapti. Yaqinda ozod qilingan Xersonda elektr ta'minotidan tashqari oqa va suv ham to'xtab qolgan. Мы набираем их, а вот. Залужные там следует. Global energetika inqirozi fonda germaniyaliklar uylarni qo'shimcha isitishga kirishdi. Hozir quruvchilar uyning tashqi qismini sellyulozali issiqlik izolyatsiyasi panellari bilan qoplamoqda. Bu 70-80% ga kamroq elektr sarflashga yordam beradi. Germaniyadagi 19 million uyning 1/3 qismi tejamkorlikning past darajasiga ega. Toyota kompaniyasi Los-Anjelesdagi avtokorgazmada 5-chi avlod Prius mashinasini namoyish qildi. Gibrid avtomobil bu yil 25 yoshga to'ladi, ammo shu paytgacha u o'z mashhurligini yo'qotmagan. Yangi mashina motor quvvati 122 dan 140 ot kuchigacha oshirilgan. Toyota Prima ommaviy ishlab chiqarilgan birinchi gibrid avtomobil sanaladi. Italiyada veb-bloggerlar kasaba uyushmasi ochildi. Bu ayni paytda Yevropada mavjud bo'lgan kontent yaratuvchilarning birinchi va yagona kasaba uyushmasidir. U blogging bilan professional shug'ullanuvchi, ammo to'laqonli xodim sifatida tan olinmaydigan odamlarga soliq, huquqiy himoya, shuningdek psixologik yordam kabi xizmatlarni taklif qilmoqda.